Ana yana o'sha muammoimiz borasida nafaqat abituriyentlar, ularning ota-onalari ham uzoq masofadan qadam bosib kelib, mana ovoragarchilik yuzasidan sizlarga mana ma'lumot berib o'tamiz. 500 km man yo'l bosib keldim, mana farzandim xizmatga borib kelgan. Yaxshi xizmatkorlik uchun xabriy tavsiyanoma berilgan, lekin bu inobatga olinmayapti deydi. Bu markaziy test markazi Mudofaa vazirligiga yuklayapti, Mudofaa vazirligi esa markaziy test davlat test markaziga jo'natyapti. Buni endi bir hal qilish yo'lini izlab ko'rish kerak. Ularda hamma sarson, ichkarida bir xil gap ketyapti. Hamma sarson, sargardon bor. Mana shuncha bolaman, mana Nukusdagi ham bolalar bor, Qoraqalpog'istondagi ham bolalar bor, Xorazmdan bolalar bor. Bularning bir masalasini ko'rib chiqish kerak. Bular vatan uchun xizmat qilgan, yaxshi xizmat qilganligi uchun bularga harbiy tavsiyanoma berilgan. Albatta, albatta. Mana shu masalani ko'rib chiqish kerak. Ichkariga kirganda sizga nima deydi? ichkariga kirganda aytishyapti. Biz masalan bu masala bo'yicha sizga axborot berolmaymiz, xalq olmaymiz. O'sha ichki ishlar tegishli organlar bizga bermaganligi uchun biz shu narsani biz hal qilganimiz yo'q deyishyapti. Tegishli organlar bu muassasaga jo'natishyapti. Bu muammoni ular hal qilib berolmasa kerak. Sababi bular jo'natgan ro'yxat bo'yicha ular tavsiyanoma haqiqatda berilmaganini deyapti. Bular bir biriga yuklab o'ta sarsongachilik hozir bo'lyapti. Abituriyentlar yo'q-ku bu yerda. Ish tarafanga abituriyentlar haqiqatda bular hammasi xizmatga olgan yigitlar. Berilgan haq. Imtiyozni olish uchun ham endi ekzamen topshirgan, xizmat qilgan, yaxshi huquqli haligilarga askarlarga imtiyoz berildi. Mana berilgan ro'yxat, qaror. Bular ro'yxat berilmadi deydi. Berilgan mana 684 nomer qaror bilan. Gapiring, siz bilasizmi nima degani? Mana qaror mana 14-avgust kuni berilgan bularga davlat test markaziga. O'shanga qarab bizni shaxsiy kabinetda imtiyozga ega mana shu abituriyent deb chiqarib qo'ygan. O'tgan safar dushanba kuni kelganimizda bir haftada shaxsiy kabinetingizda shakllantirib beramiz degan. Mana bir hafta o'tyapti. Biz yana Xorazmdan mashhurlik kelib turibmiz. Yana ovoragarchilik. Sarsongarchilik bo'lib turibdi. Mana ota-onalar ham shu yerda. Mana qonuniy yechim topishimizni iltimos qilamiz bu masalaga. Mana shuncha odam ovora. Mana O'zbekistonda haqiqat bormi o'zi? Shuncha ovoragarchilik. Adolat istab kelyapman men. Nima kerak bormi? Harbiy tavsiyanoma tasdiqlash.